Assalomu alaykum qadrli sport sosiyetining YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugundan boshlab yangi legenda loyihasini e'tiboringizga havola etib boramiz. Mazkur loyihada o'zbek yakka kurash olamining o'tmishdagi yulduzlari, tabir joiz bo'lsa, trik afsonalari bilan bo'lgan suhbatni bevosita tomosha qilib borishingiz mumkin. Albatta, ilk soniga ajoyib mehmonni taklif etganmiz. O'zbek kickboxing olamining yorqin namoyandasi, yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, tabir joiz bo'lsa, trik afsonalaridan biri Timur Muhammadjanov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Timur aka, xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimizdan albatta xursandmiz. Ko'rinishingiz chakki emas, hali ham formadasiz. Rahmat. Agar tayyor bo'lsangiz, suhbatni boshlaymiz. Tayyormiz, xudo xolasa. Timur aka, sizni katta yoshli hamda o'rta yoshli sport ishqibozlari yaxshi bilishadi. Lekin yosh sport muxlislariga esa aytadigan gaplarimiz bor. Demak, shunday ekan, siz o'zingizni yaqindan tanishtirib o'tsangiz, qachon, qayerda tavallud topgansiz va umuman kickboxing olamiga kirib kelishingiz qanday yuz bergan? Avvalam assalomu alaykum. Men o'zim 1981-yilda tug'ilganman, 16-noyabrda Toshkent shahrida. Hozirgi Olmazor tumani, Sobir Rahimov xastamonda tavallud topganmiz. Mana keyin biz 89-yil Gasinsa Rossiya tarafga Yakkasaroy tumaniga ko'chib o'tganmiz. U yerda 72-chi o'rta maktabda o'qishni boshlaganman maktabda. 1-sinf, 2-sinfimdan kurjok bizana mahallamizda, bizan domimizdan oldida kurjok bo'lardi. U yerda bizan u paytda kurjoklar bo'lardi, to'garaklar bo'lardi. Endi biz Soyuz paytida o'qiganmiz, pioner bo'lganmiz. To'garaklarda doiraga qatnashganman. Men o'zi doirakash bo'lganman. 12 yoshim, 13 yoshimgacha yaxshi doira chalganman, chunki bizani mana akalarim nima deydi, dvoyurni ham akalarim. Amakivachchalarim ham doirakash bo'lishgan. Ma'rif aka degan inson bor, u akalarimni o'zim akalarim ular ham doirakash bo'lishgan, kuchli doirakashlar, ularni xalq taniydi. G'iyos Boytayevga, Sherali Jo'rayevga doira chalishgan, Yildusmonovga doira chalganlar ma'rif akam. Men o'zim ham mustaqillik maydonlarida doira chalganman-da. Yaxshi chalganman doirani. I oyimlarga yoqmas edi. Mani oyim ham, adam ham sportivniy bo'lishgan, oyim ham, adam ham sportivniy bo'lishgan. Endi oyimni adalari, rahmatli dodam qattiq qo'l bo'lganligi uchun sportga bermaganlar. Qiz bola uyda o'tirish kerak deb, lekin oyim o'zlari sportivniy bo'lganlar. O'shangami mana sportga bor deyishardi. Kurjokimdan bitta oldingi devorda o'tda kickboxing bo'lardi, Billur sport klubi. Birinchi Billur sport klubi bo'lgan o'sha yerda. Men o'sha Billur sport klubidan o'tib to'garagimga borardim. Keyin qo'shnimiz bo'lardi, Obid aka degan 4-chi etajda turardi. U inson ushudan dars berardi. Ushudan dars berardi, odamlar bilan birga chiqib, ushuda ozgina kechki payt o'zimiz o'sha Billur sport klubida shug'ullanib turardik odamlar bilan. Menda juda ham tez o'xshab ketgan ekan endi o'sha paytda yosh bo'lganmiz. Uni mana trenerim ko'rib qolganlar, Akmal aka Zokirov. Uni ko'rib qolib, keyin bir kun anaqaga ketayotganimda, kurjogimga ketayotganimda doiramni ko'tardim. Akmal akam chaqirib, Timur qatnashmaysanmi sportga dedilar. Aytdim, ha, farqi yo'q, qatnashaveraman. Endi u payt sharoitimiz unaqa zo'r bo'lmagan. Keyin mayli qatnashaman, lekin sharoitim unaqa yaxshi emas, vznos to'lamayman. U paytda necha pul bo'lardi? Bo'lsa bir 25 so'm bo'lardi-da. Shu pulni ham bera olmasdim shakldi. Bera olmayman men u pulni, pulim yo'q desam. Mana bolani Toshkent shahrida chempion bo'ldi bitta bola, mana bola. Endi mani ravesnikim. Toshkent shahrida chempion bo'ldi. Agar teng urushsang ham men seni 6 oy tekin ko'rgataman dedi. Boshlanish shundan bo'lgan. Men o'zi doirakashman. Alloh bergan, lekin har bitta erkak kishiga Alloh bir kuch beradi. Buning uchun shart emas. Trenirovka qilishish, tam urush, Alloh kuch tug'ma iste'dod ham bo'ladi. Tug'ma iste'dod beradi. Ну, men aytmoqchi, men общий erkak kishiga. Erkak kishiga baribir kuch beradi Alloh, urushadigan baribir xususiyat bo'ladi baribir. Любой erkak zotda. U odam bo'lsin, xotin hayvon bo'lsin, u farqi yo'q. Mani fikrimda shunaqa. И men shu Alloh bergan iste'dod bilan u urushib yurgan действующий Toshkent shahar chempionini, endi necha yosh? 12 yoshimizda-da. U bolani men
Çüz süt kımasından olup taşıyamam ben. İsrazı bana Akman Akam şartta olup koy daireyini yığıştır. Ben sana o zaman tahilliyim andım. Zalga tort geldi. Şu uşa günden trenirovka kılıçı boşluyum ben. İki ay içi de Toşken Şahar şampiyonu bugün. İki ay içi de. Fakat yutu bu kitap bugün değil. Kırk kitap bugün ben bu sportke. Bana birinci boşlanışı şundan bugün. Akmal Akam, mana ustozim to'g'ri. Akmal Zokirov hozir ayni damda AQShda, Amerikada hozir. Amerikada. Amerikada hozir qizlarini o'rgatayotdi, boksdan Amerika chempioni, главный trener bo'lgan o'zini anaqasida. Hali ham obshenya qilib turamiz. Mana birinchi ustozimdan kelgan Botir Akam Zokirov. Rahmatli Shokir Nazarovich. Mana ustozim. Ikkinchi Baxtiyor aka Chotboyev. Rahmat aka Ro'zoxonov. Bular menga yoshligimdan ustozlik qilib kelishgan. Lekin mana asli trenerim, asli menga yoshligimdan faqat menga e'tibor berib qaragan inson bu Akmal Zokirov. Mana qo'l oyoqlarim joyida bo'lib, hammasi yaxshi o'xshagani uchun Botir aka Zokirov ko'zlariga tushib qolganman. Endi u главный prezidentimiz bo'lganlar, hammaga ham unaqa e'tiborga tushurmagan u insonni ko'ziga. Men ular insonni ko'ziga e'tiborlariga tushib qolganman. Keyin menga meni o'zlari ham tayinlashni boshlaganlar. U meni ustozimning ustozi. Tushunarli. Timur aka, mana siz o'zbekistonlik kickboksingchilar orasida professional yo'nalishda birinchi jahon chempioni sanalasiz. Umuman o'sha jahon chempioni bo'lgan turnir qayerda bo'lgan? Umuman ushbu turnirdagi raqiblaringizni eslay olasizmi? Qanday xotiralar bilan yodga olasiz ushbu chempionlikni? 2004-yil adashmasam dekabr paytida bo'lgan, Afina shahrida, Gretsiyada. Gretsiyada, Afina shahrida bo'lgan. Men ungacha bo'lgan 96-yilda birinchi jahon chempionatiga borganman yoshlar o'rtasida. Keyin 99-yil eng yosh uchastnik bo'lganman kattalar o'rtasida jahon chempionatida Bishkek shahrida. Keyin undan oldin yana Gretsiyaga 2002-2003-yilda borib 3-chi o'rinni olganman. Lyubitelskiyda. Havaskarlar jahon chempionatida. Havaskarlar o'rtasida hech omadim kelmadi. Jahon chempioni bo'la olmadim, lekin juda ham xohlaganman. Hamaskarlar o'rtasida jahon chempioni bo'lishni bo'la olmadim, nasib qilmagan ekan. Reyting bo'yicha 2-3 o'rinda bo'lganman jahonda. 1-chi o'rinda Benov bo'lgan. U to'rt karra jahon chempioni havaskarlar o'rtasida, 2 karra jahon chempioni professionallar o'rtasida bo'lgan. U titulini atstayevat qilish uchun vizif menga kelgan. Allohning qudrati bilan bu ham. O'zidan o'ziga meni bilasiz bunaqa narsalarni. Hot. Mana chaqirishdi. Men Allohdan so'rardim. Alloh ish qilib jahon chempioni bo'lay deb bordim. Ko'zim yetmayapti yutishimga. Nolga kelgan ishonchim komil bo'lib ketyapman-da. Qanaqadir ichimda bor-da, sen men bo'laman jahon chempioni bu safar. Bo'laman deb ketyapman-da. Bir o'zim borganman. Sardor aka Tashqajayev bilan. Sardor aka Tashqajayev bilan bir o'zim borganman. Ikkalamizmiz. Na videoga olishni biladi, kim na paytda videoni o'zi bir tansov payt bo'lgan. Video kameraga olib, kasseta qilish o'zi bir tansov paytlar bo'lgan. Biz urush yurgan paytlarda. Birinchi raundda chiqdik. Endi u bu yerdan men chiqdim. Qizil guldan, ko'k guldan u chiqdi. Benov sopernikim. Qayerlik edi? O'zi uni bizaga etishgan angliyachanin deb. Lekin Gretsiyada yashaydi. U Gretsiyada billa trenirovka qiladi Zambitis bilan. Mayk Zambitis, Zambitis bilan bitta zalda bitta treneri qo'lda shug'ullanadi. Uni o'zi ham Zambitisga o'xshaydi ko'rinishi ham o'sha paytda. Necha kilo vaznda urushgansiz? 63,5, 64 kilo. 64 kilo. Professional bo'yicha 64 urushganmiz. Men nidaves bo'lganman. Men g'ayta bir 62 kilo bo'lganman o'sha paytda. Men hech ham o'zi vez tashamaganman, faqat nidaves bo'lib urushganman. U chiqdik birinchi raund. Oyoq qo'llari juda mushni, endi jahon chempioni. O'zi
ishlayapmiz. Chust qoman, udarlari moshni. Tepkanda yerdan uzvaryapti-da. Ya'ni blokka tegyapti. Blokka teganda aylanib tepish udarlari kuchli edi. Tepkanda yerdan uzvaryapti-da mana uchiryapti. Oyog'imga tepkanda oyoqlarimni ko'tarib yuboryapti. Birinchi raund taqab-taqab borib, uglga taqab borib, qorin ko'rsatib 10 primoy urdim. Tushni tegdi. Jag'iga tegdi, burchakda urganman 1 minut 27 sekund bo'lgan. O'zi 2 minut turishimiz kerak edi. 7 raundli bo'y. Zazavaniyam yer urishyapmiz. Urdim, men uni nokdaun holatga tushirdim. Почти нокаут holatga, тяжёлый нокдаун holatda, уже вот shot sanash kerak bo'lgan. O endi Gretsiyaning yulduzi bo'lgani uchun sirozi pastdan dangalatib to'xtatib qo'yishdi. Shot sanalmadi, pau bilan borishdi. Ey, Google'ga keldik, o'tirdim. Sardor aka, Timur, davay. Sanaka mana shu deyaptilar Sardor aka-da. Tashqajayev, u inson ko'p menga yaxshilik qilgan insonda. Shu darajagacha olib chiqishga shu inson sababchi bo'lgan ham. Timur davay deyapti, sanaka mana shu deyapti. Qo'yib yorma endi deyapti. Bo'ldi, ushlading deyaptilar. Men ham uverennost men qo'rqish yo'q, hech qanaqa ringgacha chiqquncha-da ozgina hayajon bo'yida bo'ladi bu. Ringga chiqquncha, ringga chiqqandan keyin u hayajon ketish kerak. Ketmasa ham bo'lmaydi. Ketmasa o'xshamaydi qotgan ishingiz. Ketdi, Allohning irodasi bilan. Ikkinchi raund boshlandi. İkinci round başlandı, gong oldu, fight komanda oldu. Stoykada turumuzu. Google'da oturken de oyağa su teygen mi? Ringe su teygen mi? Endi uramanda oturdu, oyağa sırpandı onu. Ben ondan faydalanmadım, mayit olma. Sırazı orkaya şak nazat kıldım, artı taş eyledim, vaxt verdim. Vaxt verdim. Kegin bir yakı oturduk, aylanıp. Stoykada turduk, umanga endi low tepişini korup, bilim ama hazır, umanga low tepi mahçı. Mende karonkam var, 10 primoy karonkam idi. Mende 150-200 ta jang o'tkazgan ben. 100 ta chasini nokaut, 100 ta chasini nokaut bilan qilgan bo'lsam, 50 tasini 10 primoy bilan nokaut qilganman de. Karonkam. Men uni 10 primoyda ushladim. İkinci raundda boshida nokaut bo'ldi. Shu bilan xursandman. Sardor aka ham ishonmayapti bo'yotgan ishga. Men o'zim ishonmayman. Endi xursandligimdan qanaqa sakrayotganimni bilmayapman-da. Sakrayapman, zal jimjit. Bitta men baqirganim eshitilyapti, ishonasizmi? Butun zal jimjit. Prosta jimjit bo'lib qoldi, mana shunaqa sukunat bo'lib qoldi. Qiychuv bo'yotgan zal sukunat bo'lib qoldi nokaut bo'lgandan keyin. Ana Benov turolmayapti, undan kalovlanyapti-da. Men sakrab yuraman, xursandman. Bir odan Sardor akam chiqdilar. Temur deb aytdilar-da. Men yugurib borib Sardor akamga otildim-da. Shunda otildim ham, yelkam Sardor akam buniga tegandi. Sardor akam bunidan qon ketyapti-da. Endi xursandmiz. Sardor akam meni ko'taraman deydilar. Men Sardor akamni ko'taraman deyman. Endi hayajon men. Chunki orzum bo'lgan-da. Kutib olish qanday bo'lgan bu yerda? Kutib olish zo'r bo'lgan. U paytlarda endi Islomon Tag'amovich Karimov sportga endi e'tibor berayotgan paytlari, sportlarga yaxshi. Endi bizaniki olimpiyskiy vid sport. Olimpiyskiy vid sport bo'lgandan keyin. Yo, lekin tarixiy natija bo'lganda. Tarixiy natija bo'lgan. Birinchi O'zbekistonda professionallar o'rtasida kickboksingda hali hech qanaqa jahon chempioni bo'lmagan. Havaskorlar o'rtasida birinchi jahon chempioni Almaz Yusupov. Bizlar bilan shug'ullanganmiz. Qarang, shu joyda ushbu savol o'rinli deb bilaman. Ya'ni sizlarni davringiz, o'sha kickboksingning oltin davri deb atasa bo'ladi. Masalan, Almaz Yusupov, mana siz Timur Muhammadjanov, Shavkat Urakov, Gulyam Antayev. Endi bu ro'yxatni Shuhrat aka, bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin-da. Qanday sabablarga ko'ra shunday iste'dodlar yetishib chiqqan? Shunchalik kickboksingga qiziqish yuqori bo'lganmi? Chunki kickboksing birinchi kirib kelgan, chin tayboksingga o'tgan oldim. Men shunaqa deb bilaman, balkim tayboksing kirib kelgandir, lekin biz kickboksingni bilamiz. Hozirgi MMA qanaqa kuchli? Kickboksing shunaqa bo'lgan. Yengillik bo'lgan bizdan O'zbekistonga. O'zi tekinasturishchisi butun dunyoga yengillik bo'lgan kickboksing.
Çünkü bu biz prayola MMA degan sport mümkün mas bo'lgandi. Yakın kundan Otabek Umarov tashabbuslari bilan kirib kelgandi bu narsa. Yakın kundan MMA. U payt bizga faqat orzu bo'lgan, u payt faqat Qozog'istonga chiqib urushilgan MMA bo'yicha. I kickboxing ham xuddi shunaqa eng zirilishli sportlardan bittasi bo'lgandi. O'shaning uchun odamlar qiziqishi ekan bu kickboxingda birinchilardan bo'lganimiz uchunmi? Yulduzlar tez kuchli bolalar ko'p bo'lgan. A hozir sport juda ham kuchayib ketdi. Yakka kurash juda ham ko'p. Qarang, lekin shu yerda fikringizni bo'laman. Aynan sizlardan keyin, sizlardan keyin misol Murod Xantorayev rahmatli chiqdi. Nuruddin Nuruddin boboy chiqdi. Nuruddinov Nuruddin. Nuruddin Nuruddinov. Muzaffar Rajab sal olding, sal avvalroq chiqdi. Biz sizlarda vaqtingizda. Keyin birdaniga o'zbek kickboxingni qo'pol qilib aytganda o'ldi-da. Yo'q bo'ldi. Nima sabab bo'ldi shunga? Sabab Sardor aka qamalib qoldilar. Tashxojayev. Da. Sardor aka Botir aka kickboxingga asoschisi bo'lsa O'zbekistonda. Botir aka bizani urvinga olib chiqqan inson, bizani katta urvinga olib chiqdilar, jahon chempionatlariga ham bordilar. Bu yog'iga keyin Sardor akaga topshirdilar. Sardor aka yengilik bilan Botir aka asosan boyets tayinlaganlar. Boyets tayinlaganlar. Reklama, musobaqalarni yoritish bu Sardor akaga ko'proq o'xshadi. Sardor aka bu narsada professional. Intervyu berishlarda bolalarni qanaqaligini keltirib berishdi, bolalarni qaysi payt olib chiqishdi, televideniyaga olib chiqishga, musobaqalarga olib borishga Sardor akaga yetadigani yo'q deb bilaman. Sardor o'sha paytda Sardor aka bu kickboksingni juda ham gullatib yubordilar-da. Keyin butun O'zbekistonga tarqatib, mana oddiy musobaqalarni ham juda ham effektivni qilib, Botir aka paytlarida unaqa sharoit bo'lmagan. Unaqa sharoit bo'lmagan. Bo'lgan katta-katta restoranlarda professional janglar bo'lgan. Katta arenalarda katta janglar bo'lgan. Botir aka o'zlari birinchi Osiyo chempioni, O'rta Osiyo bo'yicha Osiyo chempioni professionallar o'rtasida. Botir aka Zokirov. Ustozimizdan ustozi deymiz-da. Sardor aka oxirgi chempionlarni Sardor aka chiqardilar. Masalan, bizani zo'r tashkilotchi demoqchisiz-da. Juda ham u inson tashkilot bo'yicha professor deb bilaman. Hozir boksda ham o'zlarining o'rnilarini qo'yganlar, o'zingiz bilasiz. Sardor aka bunaqa narsaga juda ham o'tkir inson. Tushunarli. Timur aka o'sha vaqtda nima deydi? Yaqin qadrdoningiz, misol qadrdonlaringiz o'sha sizdan kattaroq yoshlar adashmasam, rahmatli Shavkat O'roqov, Sunnat Ilyasov, adashmasam Ayibxon Kamalov, Gulyam Antayeva. Shular endi qaysidir ma'noda sizni qadrdonlaringiz bo'lgan. Aynan ular Qozog'istonga borib, MMA'da o'zini sinab ko'rishgan, janglar o'tkazgan. Nega siz bormagansiz, o'zingiz sinab ko'rmagansiz? Menga meni bizaga nima deydi? To'g'risini aytganda bizaga Edem aka Osmanov Edem Shevketovich menga sponsorlik qilardilar. Musobaqalarga borishimga o'zimni tutib yurishimga. Chunki sharoitimiz unaqa yaxshi bo'lmagan. Edem aka Osmanov meni musobaqalarga olib chiqishga, musobaqalarda o'zim ishtirok etishimga, chet ellarga chiqishimga juda ko'p hissa qo'shganlar. Buni eslamasligimga haqqim yo'q. Edem aka mana qadrdonim akamiz. Bu inson bilan Shavkat aka rahmatli tanishtirganlar. Bizaga chunki Shavkat akamga bizaga o'sha Edem aka bizani sponsorlik qilardilar-da asosan. Hayotmi Edem aka? Edem aka hayotlar. Ukalari Hasan Husan-da ular Edem Rustam. Rustam aka o'tib ketdilar. Alloh rahmat qilgan bo'lsin. O'sha payt Edem aka bizaga sponsorlik qilib yurishgan paytda men aytdim, Edem aka dedim, men ham chiqib urushmoqchiman. MMA'da desam, Timur, sen zo'r kickboksersan. Sen nima qilasan? O'tga chiqib kalta yeb, keraksiz travmani olib. Senga kerak emas bu narsa. Seni hali kickboksingda qiladigan kelajaging bor.
U sportga o'tganingdan keyin sport bu kickboksingni yig'ishtirishingga to'g'ri keladi. Hali qiladigan ishing bordir, deb-da. Unga hali men jahon chempioni bo'lmaganman u paytlar. Ya'ni qiziqqan paytlarim, libo'y sportdan urushishga tayyor paytlarim. Mani asrashardi-da. Endi men endi bu mani fikrim emas, bu odamlarning gap tilidagi gap. Mani texnar deyishardi. Ham nokautchor bo'lganman, ham texnar bo'lganman. O'shaning uchun bu anaqani yo'qotmas kerak deb mani avaylab asrashardi-da. Endi men o'zingiz bilasiz, bu juda ham jo'skiy vid sporti. U qaysi qachon nima bo'lishini xudo biladi-da. Tushunaman. Kuchli travma olishi mumkin. Menda bu yerda kelajagim bo'lganda, agar men hozir MMA'ga chiqib qattiqroq travma olganimda jahon chempioni bo'la olmasdim. O'shaning uchun men shu Edemekerga kattakon rahmat deyman. Bu insonlar meni hech qachon afsuslanmaysiz. Hech qachon afsuslanmayman. Tushunarli. Endi mana sportim bo'lmagan u payt. Sizni misol uchun endi bilamiz. Timur Muhammadjanov deb kamdan kam gapirishardi. Siz haqingizda kimsa Pantera. Pantera. Aynan ushbu Pantera laqabini sizga kim qo'ygan nomini? Yana shunga qaytib kelamiz. Mani bu bu taxallusi o'zi Qozog'istonda, Qirg'izistonda o'shganda men menda vitiligo bo'lgan. O'zim ham qopqora bo'lganman. Menda vitiligo bo'lgan, tirsaklarimda, butlarimda oq-oq dog'larim bo'lganda mana. İttizalarımda bugün. Ben Kazakistan'da juda ham ko'p urushganman. Qozog'iston, Qirg'izistonlarda, men O'rta Osiyoda juda ko'p urushganman. I juda ko'p nokaut qilganman. Saperniklarim daje ring oldiga chiqib chiqmay qolishardi-da. O'sha o'tda meni leopard deyishardi. Leopard. Leopard deyishardi. Keyin bu Paganyalarni leopard deb kelishganda, edemaka eshitganda leopard deyishganda. Hech qanaqa leopard emasam, panterasan deganlar. Edemek bu takallusu koygeldi. Edemek. Ne leopard de pantera dırdılar de. Pantera yan pitnis de böyle dırdılar. Kora pantera dırdılar de bana. Çorni pantera, kora pantera. Yan pitnis deyse böyle de. Sen uşuna kalırsan pantera sandırdılar de. İ uşu uşu pantera bulup gittik. Yani çünkü o da bana şoka tekem, rahmetli, sünnet tekem. Ama bana pantera deyişerdi de. O küçük inaligimden, yaşligimden şu. Edemek yan Pantera deb chaqirardi. Hech Timur deb demasdi-da. Pantera jon suda deb chaqirardi-da. Gaplashganda ham Pantera deb gaplashardi. Shundan qolib ketgan. Ringovi taxallusim leopard. Leopard. Ringovi taxallusim Qozog'iston, Qirg'izistonda mana leopard deyshardi. Bu yerda O'zbekistonda mana anaqami taxallusimni Edemaga qo'yganlar Pantera deb. Endi Timur aka o'sha vaqtlar, o'sha yulduzli onlaringizlar payti shunaqangi ko'chada shunaqangi holat yuzaga kelganki, men zo'rman. O'sha vizov tashlashlar bo'lgan. Endi u paytda internet tarmi unaqa rivojlanmagan, lekin o'sha og'zaki vizov tashlashlar juda ko'p bo'lgan, to'g'rimi? Mana shunaqa vizovlarni qabul qilib, shunaqa bir janglarda ishtirok etganmisiz? Unaqa janglar ko'p bo'lgan. O'zi ko'pchilik ham menga vizov tasha olmagan O'zbekistonda. Uncha-munchasi tasha olmasdi u paytda. O'zi respublika chempionatiga chiqib, oxirgi marta o'zi oxirgi paytda yulduzli kasalligiga uchrab qolganman. Kerak bo'lsa deyman-da, bu narsani men sezganman. Bu narsani Botir akam ustozimiz meni urush berganlar ringda. Chunki men ringga chiqqanda sapernikim ringga chiqmasdi. Treneriga aytardi, nimaga chiqarmayapsan? Bir kun bo'lganda bu narsa. Nimaga men chiqarmayapsan dedi. Chiqarlaring menga deb ringdan turib o'shqirganman-da. O'shanda Botir akam urush berganlar. O'zingni bosib olgan. Nima qilish yaxshi emas. Ya tushunarli bu sportdagi, bu ringdagi holat tushunarli. Lekin o'sha ko'chada ham shunaqa holatlar yuzaga kelgan. Ko'chada endi urushib talashib yurganmiz, ko'chada urush boshqa narsa. Lekin ko'chadan biz Bahodir degan bitta akamiz bo'lardi. Endi biz tay boksingdan shug'ullanardi. Veskotda 67 o'sha paytda men 57, 60 yurgan paytlarim. Menga vizov tashlayotdilar. Ko'chada ko'rishib qoldik. Unda biz Zarafshonda yurardik. Zarafshon obetda diskoteka bo'lardi. Zarafshonda kakao, karavella degan diskotekalar bo'lardi. O'sha yerlarda yurardik-da. Endi yoshlikda tavba qildim. Peshinda diskoteka bo'lardi 1-dan 5 gacha. Ko'p ko'chani bolalar o'sha yerdan chiqqan O'zbekiston Toshkentda. Ko'chada ko'rishib qoldik. Timur deyapti.
Urushmoqchiman, menga sapendik chiqmayapti deydi. Endi u o'zini yoshida, o'zini o'zirsida birinchi nomer edi. Yosh katta edi, 78-yil, 79-yil. Aytdim, "Ha, yaxshi dedim. Urushim kerak, biz chiqmaysanmi men bilan?" deydi. Aytdim, "Nima o'kada olaman, men seriozni sapernikman" deydi. "Men ham seriozniman" deydi. "Yo, gap yo'q" deydi. "Farqi yo'q" deydi. "Agar vizif qilmoqchi bo'lsangiz, mana Sardor akaga boring. Farqi yo'q menga" deydi. Agar vizif bo'lsa, deydi, urushaveraman men deydi. Farqi yo'q deydi. "Urushasanmi?" deydi. "Urushaman" deydi. "Vesim og'ir" deydi. "Nechchi vesiz?" desam, "67" deydi. "Menga vobshe farqi yo'q vesda" deydi. "Bo'ldi" deydi. Bir kun, bir hafta o'tdi, ikki hafta o'tdi, menga Sardor aka telefon qildi. "Timur, keling" dedilar. "Ha, keldim." "Ha, o'ka" desam, "Sizga vizif tushyapti" deydilar. "Ya sam udivilsa" deydilar. Rus tilichniklar. "Kimdan" desam, "Bitta Bahodir degan bola bor ekan" dedilar. "Voy" dedim, "Rostdan vizif qildimi sen?" "Ha" dedi. "Ey, gap yo'q bo'lmasan. Urushasizmi?" dedi. "Urushuraman men. Vez katta ekan" dedi. "Ey, farqi yo'q" dedim. "Zazvaniya O'zbekiston urushasizlar" dedi. "Poyezdga" dedi. Shunaqa vizif bilan chiqyapti. "Zazvaniya O'zbekistonga bo'lsa, men Timur bilan urushaman" deb chiqyapti dedi. "Mayli" dedim, "pajalsa" dedim. Ringga chiqquncha biz yana anaqada uchrashdik Zarafshonda ko'chada. Bu hech esimizdan chiqmaydi bu. Bir marta bo'lgan bunaqasi. Aytdilar, "Timur, tayyormisan?" dedilar. "Men libo vreme tayyorman" dedim. Endi u paytda bu bunaqa vaqtim yo'q. Yo'q, trenirovka qilmagan kunim yo'q. Hamma darsdan qochib, misol maktabda bo'lsa ham, hamma darsdan qochib kinoga, tan qizlar bilan aylanishga ketsa, men darsdan qochib zalga borardim. Fanat bo'lib qolganman-da o'sha payt. Bo'ldi, bo'ldi, gap qochdi, tuda-suda bo'ldi. Hozirgi men mana qilaman, g'ayg'o'ylar bo'ladi-ku. Hozir u paytda rostakasimi bo'lgan bizda. Davay, davay tiklashib sen bilan ringda gaplashamiz deganman. Ketganmiz ajrashib. I musobaqa bo'yotdi, ringda uchrashib oldik. Endi taylanib turibman, уже bo'ldi, men uni chochib tashlayman deyman. Chunki vizif tashlayapti-da menga. Men unaqa narsani yomon ko'rardim o'zi. Xarakterim ham og'ir bo'lgan. Menga qandoq vizif tashladi deyman, jahlim chiqyapti. Chochib tashlayman deyman-da. O'zim o'g'limda turibman anaqada. Endi jarda urishamiz. Men bu yoqda vaqtli qiladigan joy bor, bu yoqda men taylanmayman, bu yoqda u taylanadi. Ko'chadan biz akuka bo'lganmiz hozir. Bahoka, bahoka deb yurardim. Hozir bu odam ham qamalib ketdi, pamoyim. Oldimga kelyapti. Уже мен тайёрмын, ikkitami, uchta bo'ydan keyin urishimiz kerak. Oldimga kelyaptilar. "Ana Timur, qo'lingni olib qo'y" deb kelyapman dedilar. Aytdim, "Men sapernikalarim bilan bo'ydan oldin gaplashishimni ko'raman" dedim. "Aka, aka, ukamiz aka, aka" deb quchoqlashdilar. "Ukam, ota-onam kelgan, bo'lajak kelin, keneyin kelgan. Faqat nokaut qilib qo'ymagin" dedi. Aytdim, "Bu nima deganingiz endi, aka" dedi. "Men sizni urushga tayinlayapman" dedi. "Ne to, что yutishga" dedi. "Sizni urushga tayinlayapman" dedi. Xuddi shunaqa gap so'z bo'lganda, bu haqiqat, u inson ham bo'ladi. Bu narsani agar haqiqat bo'lmasa gapiradigan gap bo'lsa, bunda joy emas. "Men sizni urushga kelyapman" dedi. "Endi" dedi. "Men bilaman" dedi, "sen kuchlisan" dedi. "Faqat nokaut qilib qo'ymagin" dedi. "Nastroy biznes aka" dedim. "Men boshqa nastroy bilan chiqyapman" dedim. Keyin birinchi raund chiqdik. Boshlandi birinchi raund. Endi birinchi raund balki meni aldayapti deb o'yladim. Qani men uni anaqasini ko'ray, kuchini ko'ray dedim. 2-3 marta tepdim, уже bo'ldi anu, nima deydi? Bilasiz-ku odam. Уже perchatkaning o'rtasidan Temur sekirro, sekirro deyapti-da. Keyin men uni chustit qilmadim. Men xohlaganimcha urdim. Menga yoqmadi keyin u bo'y. Chunki urganimni yiqiladi. Tepsam ham yiqilaveradi. Nu men ham birinchi raund to'xtatib tashardim, xohlasam. Birinchi raund to'xtatib yubordim. Gapiga endi urush turgan paytimizda anadan orasidan, perjatkan orasidan Temur sekirro sekirro deyapti. Men unga qani urchi mana ham deb oldiga urmayapman. Qani uring mana ham deyapman endi o'zimcha. Oldiga turib beryapman. Urvatdi, udarini ham chustit qilmayapman. Boshqa chorlovlar bor. Hech kim chiqa olmagan vizifga. Hech kim chiqmagan. Ya mayli, kickboxingda chetga turib, chetga surib turay, lekin umuman boshqa nimalar? Jang bo'yicha chorlov bo'lmagan? Chorlov bo'lgan bir marta. Bitta bola bo'lgan. Anaqalay?
Yani bizi koca duruş bitkendi. Davay birge bir, birge bir bugün. Davay birge bir deyilgen. Ringeçe çıkkan mı? Ringe çıkkan mı? Ben küçüğümasma. Uruşmayı bayağı kalıyla dup. Ringe aldıdan. Kayıtken bolla bugün. Ne kadar kök bugün. No, lekin ben bana bro birge bir. Lekin koca duruşlu bugün. Birge bir. O şahane soru yapmam. Bayardaydı. Endi vizif deganingizga endi mana ko'chada urushish boshqa narsa deb o'tib ketdim-ku mana. Deganim shunaqangi endi misol 20 yillik faoliyatim mobaynida o'sha sport jurnalistikasidek. Endi ko'p sportchilarni eshitganman-da. Misol yulduz sportchilar ham shu ko'chada janjallarga aralashib qolib uxlab qolgan vaziyatlari bo'lganda buni qulog'imga chalinar. Misol uchun siz hayotingizda bunaqa vaziyat yuzaga kelmagan. Yo'q. Ko'chada ko'p urushgan. Misol uchun urushib ketib, mana sportchi emas, oddiy bola urushib, qoyil qolgan raqiblaringiz bo'lganmi? Bu qanaqa bola, bu qanaqa kaltak ko'taradi, bu shunchalik toshmi degan raqiblaringiz. Men faqat qoyil qolganlarim bo'lgan, bitta bolaga, ikkita bolami, uchta bola bilan urushganman. Birga bir urushganim uchun qoyil qolganman. Lekin bittasidan kaltayib qolgan joyim bo'lmagan. Uchchalasini ham yiqitganman. Unaqasi bo'lmagan. 3 kishi bilan o'zingiz. 3-ga 1 urushgansiz. Yo'q, addinisti. Birga bir mana. Bugun diskotekada yuramiz, endi urushib ketamiz, turtilib ketamiz, urushasanmi birga bir, davay urushamiz. Kim bilan? Sen bilan urushasam, ke birga bir urushamiz. Uryapman, yiqilyapti, o'ziga keltiraman. Bo'ldi, sen kuchlisan. U bizning paytda shunaqa edi. Turadi, ondan turib, bo'ldi, men yutqizdim. Talpa bo'ladi. Talpada qolganlarim ham bo'lgan, lekin talpada qolib kalta yeb ketib qolgan joyim ham bo'lmagan. 5 ta 10 ta mana yaqin pichoqlashdi ham. O'zligicha urushdi, turbalar bilan ham urushdi. 10 ta 15 ta bola yerdan Allohning qudrati bo'ldi. Men ayta olmayman shu men kuchliman tam tudasida. Allohning qudrati bilan. Nimagaki haqiqat har doim men tarafda bo'lgan. Men nohaq hech qachon urushmaganman. O'shaning uchun ham Alloh meni qo'llagan deb bilaman. 10 ta 15 ta bola turbalar bilan, pichoqlar bilan men bitta o'zim. Pichoq yeganmisiz? Pichoq ham tiqishgan, turbalar bilan ham urushgan, boshlarim urushgan. Men ularni hech narsasini sezmaganman. Lekin men urganlarim hammasi yiqilgan. Qochib ham ketishgan. 5-6 yillik narsalar. Endi shunaqa jurnalistlar borki, ya'ni o'sha MMA, kickboxing, umuman o'zbek yakka kurash olamini yaxshi biladigan o'zimda o'sha o'zim tengqur jurnalistlar bor. Ko'pincha tortishib qolamiz-da. Eng zo'r o'sha vertushka qiroli deb turib, kimdir Murod Xanto'rayevda aytadi. Kimdir Shavkat O'rakovda aytadi. Yana kimdir Muzaffar Rajabov esizda aytadi. Sizni tanlovingiz qaysi haqiqatdan shu vertushka qiroli shu bo'lgan deb kim aytadi? Shavkat O'rakov. Shavkat O'rakov. Murod ham. Keyin kim dedingiz? Muzaffar Rajabov. Ular kuchli bo'ldi. Lekin ular vertushka qiroli bo'lmagan. Vertushkani koronkasi Shavkat akamda bo'lgan. Shavkat akamni koronkasi vertushka bo'lgan. Boshqa ularni urmasa ham vertushka tepgan. Bo'llar bo'lmasa ham vertushka tepgan-da u. Yutqizib turib vertushka tepib, ag'darib bo'ynlarini uzib yuborganlarni ham ko'rganman. Endi qani tomirlarini uzib banisalarga olib ketganlarni Jahon chempionatida ham Eronni ham katta Eronni yutqizib turib bitta razvorat tepib uxlatib tashlagan. U vertushkasi juda kuchli bo'lgan. Xanto'rayev, men biz ham vertushka tepganmiz, tepmagan emasmiz. Lekin Shavkat akamdagi tepa degani bugungi kungacha ham yo'q. Bugungi kungacha ham yo'q. Hozir kungacha Shavkat O'rakovdek kickboksingchi yo'q deb o'ylaysiz? Yo'q, unaqa deya olmayman. Shavkat O'rakov duxovoy bo'lgan. Shavkat akada Alloh bergan kuch bo'lgan. Talanti, kuchi bo'lgan. Urganini yiqitgan. Shunaqa kuchi bo'lgan. Lekin texnika bo'yicha unaqa kuchli bo'lmagan. Ringda unaqa texnari bo'lmagan. Kuchi bo'lgan uni. Fizikasi beshinli bo'lgan. Ano aytadi-yu, zadniy privid yo'q. Faqat oldiga shunaqa odam bo'lgan Shavkat aka O'rakov. O'sha menimcha O'rakovni MMA da jang qilish xato bo'lgan. Unaqa bo'lmasa ham bo'ladi. U именно o'zi shunaqa urushadigan odam bo'lgan. O'zi aslida MMA'da misol uchun ana Aleksey Aleynik bilan jang qilgan, o'sha kurashi zo'r bo'lmaganda, kurashi yaxshi bo'lgan. Unaqa emas. Shavkat aka kurashi yaxshi bo'lgan. Faqat Bollivud, Mollivudlarni bilmagan.
Ko'cha urushi bu bez pravilaga o'xshab urushish bo'lsa, unga yetadigani bo'lmagan. Ну endi ba'zir setkaning ichida bu bez pravila deyiladi-yu, ну lekin pravila bor. Ya pravila bor, unda yemanda pravila bor. Shu joylari bor. Keyin u paytda bizani pokoleniya doping olmaganmiz. Biz hech qachon vitamin, vitamin tam unaqa narsa qilmaganmiz. Biz qilmaganmiz bu narsani umuman. Bo'lmagan, возможность bo'lmagan birinchidan. İkincidan bizga bu narsa kerak emas bo'lgan. Masalan, biz jahon chempionatlariga borardik, saperniklarimiz charchamaydi. Biz charchaymizmi? Ular saperniklarimiz charchamaydi. Ular hammasi vitaminizatsiya, Yevropa. Xuddi o'sha Urakov bilan Shlemenko urushgan-ku. Aynan shunday. Hammasi dopingda bo'lgan Shlemenko. Shlemenko 100 ta dopingda bo'lgan. Shokat aka bu kaltasiga o'lish kerak bo'lgan. To'g'ri. Shokat aka qanaqa yutqizgan? Urib, charchab bor edi, chiqib ketgan odamda Shokat aka. U yiqilib, basharalarini uchburchak qilib tashlagan, urib qon ham chiqmagan-ku. U paytda shunaqa narsalarga unaqa qattiq e'tibor bo'lmagan-da. Endi hozir tekshiruv-pekshiruvlar bo'layotganda o'rtam tuzadilar bo'yapti. Chunki hozir unda ham, bunda ham bor-da, bir xil narsada, ikkalasida ham. Men shunaqa deb bilaman. Undagi bor vitamin bunda ham bor-da. Lekin bizani sapiyonikimizda bor vitamin bizda bo'lmagan-da. Biz faqat Alloh bergan kuch, o'zimizning mehnatimiz bilan chiqqanmiz. Hech qachon bir yo bu yolg'on bo'ladi. Chempionat Aziyaga Botir akam Ritabalin degan dori bo'lardi. Ritabalin degan dori bo'lardi. Botir akamlar u musobaqadan 6 oy oldin trenirovka qilib, davleniyasini ko'tarish uchun bu narsani olganman. Birinchi marta umrimda. 2003-yil. Osiyo chempionati o'zimizda bo'yapti-da, yutqizishga haqqim yo'q u payt. Osiyo chempionati. Nadejda man, Shoka Turakov. Yana 2-3 ta bola bor. Eng ba'bir lider bizga bo'lganmiz-da. Shoka akam bilan biz o'shanda borib, sportda qatnashganmiz-da. O'shanda men Ritabalin olganman Shoka akam bilan. Birinchi marta umrimizda 2003-yil o'shanda ya'ni 2003-yilgacha vitamin ham olmaganmiz-da. U Ritabalinni olganimizning sababi o'zi unaqacha seriozli dori ham emas, o'zi Ritabalin. Chista yurakni poddershka qilish uchun bo'lgan narsa u Botir akam o'sha narsani ana qilib biz tog'da trenirovka qilganmiz. Usilinni trenirovka bo'lgan. O'shani hisobiga olganmiz. U musobaqadan 6 oy oldin. Timur aka mana sizni nazdingizda, misol uchun yana o'zingizdan tashqari, sizdan nazdingizda 3 ta o'zbek kickboxing tarixidagi kuchli uchlikni aytib beringchi. O'zimdan tashqarimi? Ha, o'zingiz, yo, sizdan tashqari kuchli uchlik. Именно kickboxingdan ha. Almaz Yusup tan olmaslidan iloji yo'q, 4 marta jahon chempioni bo'lgan. Shavkat Urakov. Eng kuchlisidan baribir Alisher Abdullayev. Alisher Abdullayev. Ha. Jampolat Amantayev. Jampolat Amantayev, siz obshiy aytasiz, men O'zbekistondan aytasiz. Yo, Jampolat Amantayev O'zbekiston o'zi qozoq-ku. Aynan Qozog'istonda tavallud topgan. Ha, Qozog'istonda tavallud topib, Qirg'iziston uchun urushgan. Ha. Gulyamantayevaning akasi emasmi? Akasi bo'lgan bilan u Gulyamantayev O'zbekistonga kelgan. Ha, Gulyamantayev O'zbekistonda tavallud topmagan. Men unisini to'chni bilmayman. Men bilar ekanman, endi mendagi ma'lumotga ko'ra, Jampolat Amantayev O'zbekistonda tavallud topgan, Qirg'izistonda o'sha Qirg'izistonlik Germes profida. Ha, uylanib, shunaqa Qirg'iziston sharafini himoya qilgan degan ma'lumotni eshitgan. Bunaqa ham bo'lishi mumkin, lekin ular Qozog'istonlik. Chimkentlik bo'lmayman. Gulyamantayeva biz yoshligimizdan birga trenirovka qilganmiz. Men sparring partnyorim bo'lgan Gulyamantayeva. Gulyamantayeva. Biz yosh bola bo'lganmiz, 12 yoshar, 13 yoshar bola bo'lganmiz. O'shanda ham sekin-sekin yuzim g'urma ko'kartirma yuzim dedilar. Ishlar faqat yuzimni ko'kartiradigan qilib urmagan dedilar. Sparring endi bir ayol kishi bo'lgancha sekin boshlardik, bir lekin o'zini paytida kuchli qiz bo'lgan Gulyamantayeva, Rabopa bo'lardilar. Polni ism sharflarim bilmayman. Qo'qonli emasmi? Mojid bet. Rabobam bo'lardi, rahmatli bo'lib ketgan deyapti. O'sha paytda ular lider bo'lishgan, yana bitta o'ris qiz bo'lardi, ismidan chiqib qolgan oti. U ham birinchi ular Gulyamantayeva bilan o'shalar ikkalaligi birinchi Pankrationdan borishgan. Birinchi MMA Pankrationdan borishgan. Birinchi O'zbekistonda ayollarda ular bo'lishgan. Chempion Pankratio yo'nalishida ham Amantayev. Yo'q, chempion bo'lganini bilmayman-u. Lekin birinchi uchastniklardan bittasi.
چمپیون لیگ را بلی میم من. جنبولات آمان تایف اوزبکستانی که ماست. اوزبکستانی ماست. اگر تا این کوچولی لیگ. اونو جنگ لارن کردیم ماست. آها کردیم ماست. بس تپاکالی نیا کرد. جهان چمپیونت لارد قطع نشکیم ماست. بیت تپاکالی نیا. جنبولات آمان تایف جهان چمپیونت پرفسنال ارتس جهان چمپیونت کارول کارالی چمپیونه. جنبولات آمان تایف جلو کوچولی بگم. سیز بی واسطه حاضر اوزبکستان کیک بوکسینگ اساسیاسنینگ مسئول خادم ماست. دارم؟ دارم. یه نمچه حکم‌لر کمیتاسند رئیسیم بسیز کرد. ما گلاب نیستیم من، رеспوبلیکا. باش حکم. باش حکم. این د قرنیتیم را که اوه شه آلتون داور اوت د من اون دن که این چوکشلر یوزگی کیلده که این یعنی رهبریت من ای بی نرمیت فلر آل د کیک بوکسینگ د من اصلا بی واسطه اشلی افسلر. داره مثلا چون خواص کاریون ارسته کنده در تورنیر لبولیت کندر. لکن میان شخص میان خبرم یا قلام یه چند قصه سزار سریم اما معلومات لرنه. لیکن پروفیون علاشی ده انتیش خلنش کرده که حالا پروفیون علاشی ده انتیش کرده. بو بارده خندیش لامال گوشر لیه. بود ت. خماس بود ت. پرفسنالی بود ت. من بزده اینترکانتینینتال بوده. برای اینکه اوزبکستان اوبن ده. اگر بگم باشه. تیم را که مثال معلوم بر سپرت دارن پرفسنال یون علاشی یخش رواج ل نیابد دیشی چون جهان اول د پروموشن لرده جنگشلر بولش کرده. مثال چون من امی من اولادیم بسیج من است سیکن کپی یابد اوزبکستان لیگ موهای تای اولادیم بسیج وان چمپیونشیپ دیم ورش یابد من ارسیسی دیم فایر فایت دیم ورش یابد دارم اوزبکستان لیگ برادر کیک بوکسینگ چه ازر گلوری دو ورش یاد کنی یا کو؟ یو وان چمپیونشیپ دیم یو حسن حسن برادر فلردو آسیک اش اورال افسی ارسیسی ده ورش خلاص اول را که مرات از این پولار داره سیاه دورش بیاره داره که از در لیگلر داره باشکه بالا نکرده یاب نزد یخشیم اتیف برا که اتیف تو ولله دورش بیرد شو نقطه نظر دان نیگه با پرفیشنال یونالیش رواج لمه یاب چونکی اوز بذم اونجا خاله یه تکیه مگه مس شکل لی خاله چونکی بذم من 3 سال بیاره من آی بی کنار میاد فلان برگلی ده با کیک بوکسینگ یورگوز وامزه برو بذم از گیشانگیم خالده من اند اند بیوتولی که ایریش فرم است خدا خاله سه بیوتولی اگر من اوزی زیتیس کو اول دکیک بوکسین یو بود کت من اند پیدا بود تو کیک بوکسین من اوزی زیگه پیزدن دارم یو ایده کو کیک بوکسین سه آی بی که من گیشانب آلت لرگه تارتب پاموشنی پریزیدنت خلب غلامی سودیا خلب گیشانب مقصد آلت که خویگم مزه فقط که نه آلتینگ چکش کیک بوکسین اوزبکستان کورساتش ابزار خنک قلب اولگان جویدن بزرگ سپروس قلش شده اوله. یا من مثال چون شیر مامازلونوف باره ده من دهشت با ایم دخمه مملکت یا قای من تاشکین ترینر لگلی. کای سه شیر مامازلونوف. شیر مامازلونوف دیگه ایم دخه ایرسیسی لرده جنگ قلب ایم دخه ده تات نفت چمپیونه بوده. نمادم. کیک بوکسینگ دن. ایرسیسین چمپیونه بگن شیر مامازلونوف دیگه ایم دخه مملکت لار آورسته. آنچه که نام نمره دین رو بکیت که برنج رقم لی بکیت دوشه اسلام مرتضای پلنا شرابولت تیت آذر UFC دورش هت کیم بالا نه دماغش بگیم مثال اندجان دوشه مرات عزیم فتیان دیو رادیم بالا بارد تیمور خالماتف میده تیمور خالماتف بخارا دیم شهریار دیم بالا نه کردم دوشه بالر مثال چون تورت هد ده یخش لیگلر دورش که تورت هد دماغش بگیم پرفیشنال کیک بوکسینگ در روز لانترش چون فقط بو سپرت ماز مینیجر لیک نیم قائل لاتش کرده اینن شو نقطه نظر دن شو بول لرده چاقرب توپ لب شو نقطه لیگ لب لش شرط نامه توش که امکانیت یاراتش کرده شون نظر تو دیپ دارم شوند با من از اینکه ای تو اتکانم ده من ازم سپرس میم بگم من حیاتم ده من رهبری اونا کنار سالانه من چون چونیم کردم گن من ازم این دکرپ کردم بو کیک بوکسینگ دستم هم بولاده. این رهبریت باید چه اشلش باید چه کیک بوکسینگ نه کوتارش باید چه مثلاً مسابقه لقلب قرش لگی این دکرپ کردم دیم من. ما خاله اونا قیاق شد جه اونا قیاق شد بیمیم اونا قنات قلب دم قرش لانه. چون که خاله کمان در رسپادت خیم. چون از زمان پایت ده. او من بولم من بو من بولم من او سان قلسان من قلمان. عربانا ترلی تو منگه تارتش که. کیک بوکسینگ نول در پویشته. کیک بوکسینگ نول درش که. سردار که دان کیگن کیک بوکسینگ نه اول در آورشت. من این دم من اتوم من آی بی کم الان بل برگلیده فقط که نمایش کیک بوکسینگ نه دنیا که تانتش اوزبکستانی کیک بوکسر لام دنیا که تانتش.
sekin sekin bo'ldi. U ham unga ham kelamiz xudo xolasa. Lekin unga kelish uchun qaysidir etaplardan o'tishimiz kerak. Balkim shu etapdan hali o'tmagandirmiz. Lekin o'tamiz inshaalloh, chunki maqsadimiz bitta. O'zbekiston kickboksingini jahon uruviniga olib chiqish. Chunki mana hozir uje 3ta O'zbekiston Open o'tkazdik. Endi bizda O'zbekiston Open emas, Jahon Kubogi berildi bizga. Jahon Kubogi. Endi bizda Jahon Kubogi bo'ladi. Qachon bo'ladi? Sentyabrda. Sentyabr. Bu O'rta Osiyoda necha yildan beri bo'lmayotgan narsa. Jahon Kubogi faqat Yevropada bo'ladi bu narsa. Osiyoga kirib kelmagan Jahon Kuboglari. O'zbekistondagi umuman bo'lmagan. Vakodan. Bu eng katta, eng semirnisi Vako. Kickboksingning asoschisi hozirgi paytda. Vako yo'nalishi O'zbekistonda umuman bo'lmagan unaqa narsa. VPKdan ham Sardor akalar qilishgan, IPKLardan qilishgan, jahon chempionatlari ham qilishgan. 140 talab, nechta talab tur jahon chempionlari chiqqan bizda. Bu nima deydi? Sardor aka gap bo'lishi mumkin emas. Bu biz u inson bizani O'zbekistondagi bolalarga, O'zbekistondagi sportsmenlarga juda katta vazmojlik yaratib berdi jahon chempioni bo'lishiga, Osiyo chempioni bo'lishiga. To'g'risida bu haqiqat. Chunki bu yo'nalishda chempion bo'lish bo'lay onsonroq deb bilaman. VPK, IPKL bular kichkina versiyalar. Vakodan jahon chempioni yo'lda tursin, 3-chi o'rinni olishi o'zi qiyin. Vakodan. Juda ham kuchli organizatsiya Vako. Eng kuchlisi dunyoda. Mana endi Vakodan jahon kubogini berishdi. Xudo xolasa 2027 yilgi jahon chempionatini olmoqchimiz. Bu degani biz etapma etap chiqamiz. Biz to'xtab ham qolmaymiz, tushib ham ketmaymiz inshaalloh, faqat etapma etap chiqamiz. Bu degani kickboxing O'zbekistonda ko'tarilyapti, rivojlanyapti. Bolalarimiz dostoyni bo'yapti. Biz paytda oldin faqat pul kerak, bolalarni ona qilishga, pul kerak buni qilishga, mana prezidentimizga katta-katta rahmat, shunaqa sharoitlar qilib berdilar. Shunaqa sharoit qilib berdilar. Pul bor. Vazmojlist bor, zo'r sportsmen yo'q. Yo'q, unaqalar. Bor, gapi yo'q emas. Zo'r yo'q. Mana lider mana jahon chempionatiga borib, jahon chempioni bo'lib ketayotgani yo'q. Bo'ladi. Mana ustidan ishlayapmiz, zborlar qilyapmiz, ularni o'zimiz oldi. Nimaga ular yo'q? Chunki ular ish qismi uyiga nog'o borsinmi, trenirovkasini qilsinmi, nima qilsin? Aynan shu narsani aytdim men Timur aka. Ya'ni o'sha yaxshi stoykasi zo'r, o'sha qo'l-oyog'i zo'r bolalar, mana kickboksingdan natija qiladigan bolalar ham shu pulni orqasidan emimadi o'zini sinab ko'ryapti. Tabiiyki kurashi yo'q, mag'lubiyatga uchrab, aynan pul gonorari evaziga. Shuning uchun aynan O'zbekistonda ham faqat mana endi ATFda bo'lyapti, lekin alohida promotion qilib bu o'sha iste'dodlarni jang uyushtirib berib, gonorar evaziga. Shunday holatlarni yo'lga qo'yish kerak demoqchiman. Agar bunday holatlar yuzaga kelmasa, o'sha xorij ligalari bilan, promotionlar bilan aloqani yaxshi yo'lga qo'yish kerak. Bo'lmasa xuddi shunday shunaqa iste'dodlar boy beriladi-da, aynan kickboksingdagi. Shunaqa bo'ldi. Hozir siz aytganingizdek, mana hozir professional yo'nalishini qo'yamiz. To'g'risi, professional yo'nalishini kuchaytirishga faqat pul kerak. Albatta bu biznes. Faqat pul kerak. Pulingiz bo'lsa professional yo'nalishini yuritasiz. Bizda unaqa katta pul yo'q. Unga katta pul kerak. Afarmileniyasini o'zi, bayets chaqirish, uni butta boqish. Uni yutsa ham, yutqissa ham beriladigan puli. Bitta dona qilmaysiz-ku, to'g'rimi? 10ta qilishingiz kerak. Kamida 5ta qilishingiz kerak. Har bittasiga necha puldan berasiz? Unaqa katta titulga necha pul? $100, $200 bermaysiz-ku. O pulni qayerdan olamiz? Buni byudjet ajratmaydi bizga. Buni endi marketingni ham yo'lga qo'yish kerak-da. Marketingga yo'l qo'yish kerak. Kickboxing u marketingda emas. Sizlarni ko'rsizlarni oldida MMA ko'p narsani qisi bo'ladi degan narsani yaratib qo'yganda, kickboxing aksincha qiziqarli-ku MMA'dan ko'ra. Na, lekin tomosha bo'lib-ku. Potrebnost ba'bir MMA'ga-ku. Buni marketingni yaxshilab yo'lga qo'yib, homiylar bilan ishlasa bo'ladigan narsa. Balkim, lekin bu narsaga mana chista aqlim yetmaydi, bu haqiqat. Siz aytayotgan narsani men eshitishim mumkin, lekin tushunmayapman. Tushunmayman men hali. Bu narsani tushunmayman, marketing. Men bitta narsani bilaman, bizani professionalni yurg'izishimiz uchun bizga katta pul kerak. Katta pul kerak.
Bizde sponsor yok. Bizde sponsor yok. Bizde prezidentimizi Asad aka Hajjayev. Barakat olsun şu insan juda katta yordam beryaptılar. Bizde Uzbekistan, Uzbek kickboksyorlariga juda katta yordam beryaptılar. Mana mana musobaqalarni qilish. Bunaqa respublikalar, bunaqa podarkalar, bunaqa medallar bizning orzuvimiz bo'lgan. Bizning paytimizda. To'g'risida. Hozirgi bo'layotgan uravi, mana kechagina Andijonda bo'libdi musobaqa. Oxiriga 10 ta gala final, 4 ta professional jang qildik. Tay boksyorlar bilan kickboksyorlarni do'stona uchrashuvni qildik. U ham pul. Bu ham pul. Qattan shuncha narsa. Bizda unaqa vazmojnosti yo'q. MMA'daki sponsor yo'q bizda. MMA'ning sponsori ko'p, marketinglari zo'r, reklamni agentstvasi juda kuchli. Bizda birinchidan bizning O'zbekistonda reklamni anaqa unaqa kuchli emas. Televideniye unaqa kuchli emas. To'g'risida? Masalan, MMA'ni любой joyga sotsangiz bo'ladi. Televideniyadan. Lekin kickboxingni любой joyga sota olmaysiz. Любой joyga sotasiz, lekin любой joy olmaydi. U narsaga pul tikmaydi kickboxingga. Hozirgi paytda. Endi O'zbekiston miqyosida O'zbekiston miqyosida misol televideniyani televideniyaga pul to'lab chaqirasiz-ku. Vaholanki xorij tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsangiz, ular pul to'lashadi. Ular pul to'lab transfer. Mana mashina aytmoqchiman-da. Endi u darajaga hali yetib borishimizga ancha bor. Takji o'z paka bizda ham shunaqa. Kickboxingda ham xuddi shunaqa. Sizlar yetib olsanglar, biz sizlarga yetib olamiz deganida. Televideniya yetib olsa, biz ham yetib olamiz, chunki biz faqat shu tarafdan. Endi xudo xolasa vaqt soati kelib, kimdir bu narsani, misol bizda kimlar ko'p, bizda ham juda ham boy insonlar ko'p. Kimdir o'z otalig'iga olib, uni kuchaytiramiz deb, agar bel boylab ana qilsa, biz ishlayapmiz, maqsadimiz shu O'zbekistonda kickboksingni ko'tarish. Timur aka, bevosita siz referee qilyapsiz mana. Jahon chempionatlarida qatnashdingiz, referee sifatida ishtirok etdingiz, O'zbekistondagi katta musobaqalarni boshqaryapsiz, asosiy janglarni. Umuman kickboksingdagi hakamlik borasida qanday fikrdasiz? Kickboksingdagi hakamlik borasida, oh. Anaqaga tegdingiz-ku. Tochkasiga tegdingiz-ku. Hakamlik yaxshi, mana hozir men o'zim qo'limga olganimdan beri xudoga shukr ancha yaxshi. Lekin e'tibor yo'q. Bizning O'zbekistonda hakamlarga e'tibor yo'q. Men shundan afsuslanaman. Men bitta narsani bilaman-da, bu O'zbekistondami, butun dunyoda ham bu bor narsa-da. Mana sportsmen, sportsmen qanchalik важный bo'lsa, referee sudya shunchalik важный. Один к одному. Chempionni aniqlash uchun yaxshi sudya kerak. A yaxshi sudya bo'lishi uchun u sudya obezpechenniy bo'lishi kerak. A bizda unaqa narsa yo'q. Bizlarga sudyalarga e'tibor 0. 0. Men juda afsonaman bu narsadan. Agar bizani davlatimiz sudyalarga e'tibor bersa, sudyalarni azgina nima uchun men aytaman-da shu narsaga hayron qolaman. Sudyalarimizni nima uchun davlat miqyosida tekshirishmaydi? Nima uchun? Bu sudyalar bizani chempionlarni aniqlab beryapti-ku. Mana hozir kichkina bolalardan katta bo'lguncha urushib respublikada yetib katta bo'lishyapti, to'g'rimi? Qanaq qilib biz mana hozir mana bugungi kungacha mana 2 yildan beri bo'yapti bu narsa. Men bu narsani talab qilib qo'ydim. Qo'limizdan Oybekga baraka topsinlar, Asad aka Hajjayev baraka topsinlar. Mani so'zimni poddirjat qilishyapti. O'shanchun ham men kickboksingda borman hozir. To'g'risi. Mani poddirjat qilishyapti. Mani gapimga ishonishyapti. Chunki sudyalarni biz ushlab, sudyalarga e'tibor bermasak, biz yaqqol yaxshi sportsmenni tortib chiqara olmaymiz. Sportsmen sinib ketadi. Yutgan bola yutqizsa, yutgan bolani qo'li pastda bo'lsa, это справедливо? Bu qanday o'qisa bo'ladi? Bu shunaqa bo'lib kelgan shu paytgacha mana. Chunki musobaqa qilishadi. Toshkent shahrida musobaqa qilishyapti. Oldingi mana rahbarlar qilishgan, mendan oldingilar. Trenerlar ham sudya, kerak bo'lsa roditlar ham sudya. Kickboksing uchun esami? Kim mana shu mana bo'yi sudya qilib bergan? Bu bilan ish bitmaydi. Men bu narsaga juda ham qarshi turib, oyog'imni shundoq tik turib oldim. Men bu narsaga qarshiman dedim. Agar men главный sudya bo'lsam dedim, menga mana shunaqa sharoit qilib berasizlar dedim.
Raz Oybek dedim. Ben şimdi birinci anaka buldum. Glavni sudyala bize de buluşken. Fakat urushardik de. Ben başıda 19. yıl kelganimda. Ben fakat taranet kılardım. Nimaga bunaqa bo'ldi? Nimaga bunaqa bo'ldi? Lekin bu narsaga yechim qilib berisha olmadi bizani sudyalarimizga. Yechim qilib berisha olmasdi. Ben kak sportsmen o'zimni fikrimni aytardim. O'zim borib bu narsalarni pulni bilib keldim. Qonunni pulni olib keldim. O'zbekistonga qonunni olib kirdim. Birinchi o'chiribdi. Qonun. Agar bizani trenerlar qonunni bilmasa qanaq qilib bolasini ular chempion qiladi? Urush bilan bu MMA emas. Bu yerda qonun bor. Juda ham ko'p. Bu narsani bilmasdan turib, bu bolalarni o'zi bilish kerak. Urushayotgan bolani o'zi bilish kerak. Ma'mi qilish mumkin, ma'mini qilish mumkin emas. Mumkin emas ishni qilib yutqizib ketayotganlar juda ko'p. Bizani bolalar mana nechtasi? Konyada. Oddiy misolga mana bolalar. Turkiyadami? Ha, Konyada. Oyog'ini anaqasi futi. Sıkkan oyog'ini. Urush turgan joyida to'xtatib turib turib oyog'ini qaravotdi. Sraz shut sanavordi. Mumkin emas. Mumkin emas. Tatamidan, linadan bizada chiqib ketib urushadi. Bangillatib urushadi. Kick light, light contact, kontaktlari bor bizada. Bangillatib urushadi. O'tda paq qilganda o'sha eshitilsa, stop deydi. Bokovoyga kontakt bil deydi. Bil desa minus point, sraz minus ball. Sırazı op taşıydı. Katta kuruş mümkün olmaz light kontakta. Kick light, light kontakta katta kuruş mümkün olmaz. Full kontakta olmaz bu. Full kontakta. 6 martta tepiş kere. 5 martta tepse, kengi raundda uje 7 martta tepişiz kere. Yetmese, uje minus bal boladı. 2 raund, 6 marttadan teptiz, 3. raund, 5 martta teptiz mi, sırazı minus bal boladı. Atkırı tip erçet kuruş mümkün olmaz. Boşu bir yol kuruş mümkün olmaz. Mümkün olmaz bugün narsalı kop. Bu narsalarını trener bile bilmese, sudyalar bilmasa, biz ani o'zimizda ichimizda qivursak, bilgancha qivursak, nariyaqa borib faqat yutqizibmiz. Pravilani hisobiga ko'pincha yutqizib qo'yibmiz. Chunki biz ani trenerlar po pravilam o'rgatmaydi. Mana endi bu yog'iga sekin-sekin biz ani yoshlar ham uje point fightingga yurg'izdik, light contact, kick light. Endi bitta yo'nalishimiz qoldi, muzikali forum. Uni ham yurg'izsak, o'shanaqa bo'ladi. U muzikaga qilichlar bilan ekegan katalar bilan o'zining anaqasi yo'nalishi bor. Boksingda bor, 7-chi yo'nalishda. 7-chi yo'nalish bor. Mana bizada kubok jahon kubogi bo'lganda bu 7-ta yo'nalish bo'lishi shart. 7-ta yo'nalish urushadi. Musikalni forum ham bo'ladi. Juda ham go'zal. Bu ham o'ziga yarasha. Mana jahon chempionatida biz yoshligimizdan ko'rib kelganmiz buni, musikalni forumni. Demak, hakamlik borasida qilinadigan ishlar ko'p, juda ko'p. Men xohlardimki, bizning O'zbekiston davlatimiz bu narsaga e'tibor berdi. Ne to'lki bizning kickboksingga, ne to'lki kickboksingga. Masalan, demak, sport vazirligini nazar tutyapsiz. Da, sport vazirligi kim bunga qaraydi? Sport vazirligi qilish kerak emas, aniq sport vazirligi qilish kerak buni. Nimagaki, men bilaman. Jutkundodan, undan, bundan bolalar musobaqa qilishyapti. Qanaqa kim musobaqa qilyapti, men to'g'ri bilmayman, lekin kickboksingdagi trend sudyalar ham o'tda bora sudya qiladi. Boksdan qanaqadir kimlardir kichkina musobaqa qilyapti. Men eshitganman. Kimlardir o'zaro musobaqa qilishyapti. Sudyalarni kickboksorlar borib sudya qilishyapti. Kichkina, ularni haqqi yo'q qilishga. Nima haqqi bor? Nima uchun qonunni bilmagan inson kimmidir natijasini qaydlash kerak? Nima uchun men bor, mana hozir men glavni sudyaman, kickboksingdan. Menga iltimos qilishyapti-de, bor boksmi, jutkindomi, aikidomi, judomi, borganda mana sudya qilib ber, ko'zingga qarab. Nima haqqim bor bu narsani qilishga? Lekin bizanikini qiladi. Ota-onani umuman haqqi yo'q. Lekin men ko'rganman, ota-ona ham sudya qilib o'tirgan. Trenerni haqqi yo'q sudyalik qilishga. Lekin u ham sudyalik qiladi. Bizani O'zbekistonga bu singib ketdi. Bu endi bu tizimni ishga tushirish kerak-da buning uchun. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun nima qilish kerak? Kimga iltimos qilish kerak? Bu narsani davlat miqyosida qilish kerak. Sudyaning ishi juda og'ir. Agar sudyani kontrol qilmasa, masalan, men sudyaman. Menga hech qanaqa tarafdan e'tibor yo'q, to'g'rimi? Men boryapman-da, o'tiryapman, urushyapti ikkitasi. Men buni bu urushayotgan bolani treneri meni yaqinim. Men berib yuboraman, yaqinimiz shogirdiga. Men misol qilib aytaman, men unaqa qilmayman, lekin qiladiganlar juda ko'p. Juda ham ko'p. Maksimum nima qiladi?
Sen ne makasın, ahmak mısın, yutkuzuduk, ne demek sen bunu verdin? Sen bari et, o sen stüdyayla yeni alırsan da git var. Çünkü bizi kışlarsan böyle abisi peçi tıkmayan mısın? Eğer devlet bunu o zımmasına alıp, stüdyayla katura itibar verirse, bu liboy sporttu. Özbekistan'daki bar sport, bokstan tartıp, şu şahmat keçe kereyi bulsa diyeyim ben de. Ben şu stüdyayla itibar verip, mesela birincisiyle kança dur, mesela sotilyapti da sudya. Sotiladi sudyalar. Bo'ladi ku, bu jahonda bor bu narsa. To'g'rimi? Lekin ularga ular qilgan ishi uchun ular javob beradi. Yevropada sudyestvaga qattiq qarashadi. U sudyestvaga mashinada yopishib turishadi. U bizada xolasi keladi, xolasi kelmaydi. Bo'lsam deb ishlayotganlar majbur ishlaydi, nimagaki uni shogird turishadi. U sudya bo'lmasa, boshqa sudya unikini mana mana shu narsa faqat shuning uchun bor bizani sudyalar hozir. I hozir men shunaqa qildimki, bu sudyalarni ushlab qolish uchun nima qilish kerak? Pul berish kerak. Sudya o'zini joyini yo'qotishni xohlamasligi uchun ularga pul berish kerak. Biz hozir qo'ldan kelgancha pul beryapmiz. U juda kam. Kun ertalabdan kechgacha 100 ming, 150 ming so'mga, 200 ming so'mga o'tirmaydi-ku. To'g'rimi? Lekin yaxshi ko'rganidan ular o'tiribdi. Mana shu sportni yaxshi ko'rganidan, sudya bo'lishni yaxshi ko'rganidan o'tiribdi bular. Ular majburdan o'tirmayapti, misol, u men bu mani ishim deb joydan yo'qotib qo'yishdan o'tirmayapti, prosta yaxshi ko'rganidan o'tiribdi. Agar shunga davlat e'tibor berib, hatto bir sudya bo'lganing uchun ertaga nima deydi uni, pensiya oladigan, nima deydi? Stajmi, nima? Staj qilib, davlatdan misol borib kelishi, hammasi yonidan sudyalar. Hammasi yonidan. Nimaga kerak bor? Ulaga kerak bunda olib qarasangiz. Shunaqa o'ylamasin deb biz yotog'ini ham qilib beryapmiz, abetini ham qilib beryapmiz, pulini ham beryapmiz. Biz beryapmiz. Masalan, men главный sudyaman. Men международный sudyaman. Men musobaqaga borishim uchun professional musobaqalarga chaqirishadi mana. Mani borishim, kelishim, yeb ichishim yana gonorar to'lashadi menga. Chet elda. Ha, bizda unaqa narsa yo'q. Yo'q. Nima uchun? Yo'q. Bo'lish kerak bu narsa. Bizani davlatimizga sudyalarga e'tibor berish kerak. Hamma sudyaga. Bizani o'zi qanaqadir mana fikrimda endi bu fikr. Qanaqadir bitta stansiya deydimi, nima deydi? Qanaqadir bitta kabinetmi bo'lish kerak bu sudyalar javob berish kerak. Biz javob berishimiz kerak qilayotgan postupkamizga. Qilayotgan ishlarimizga, qilayotgan deysiyamizga biz javob berishimiz kerak. Mani kim kim menga nimadir deydi, men hozir bitta bolani yutug'ini bunga berib yuborsam, hech kim hech narsa deya olmaydi menga. Kim nima deydi? Kimdan men qo'rqishim kerak? Allohdan qo'rqmasam, kimdan qo'rqishim kerak? Kim meni qamaydimi? Kimdir menga shtraf sola oladimi? Nima qila oladi menga? Hech kim hech narsa qila olmaydi. Chunki davlat e'tibor bermaydi sudyalarga. Men hech kimdan, davlatdan qo'rqmayman men kimnidir sotib olish uchun. Davlatdan men qo'rqmayman, shuni men bu hozir men noto'g'ri berib qo'ysam, ertaga meni kimdir kelib gazovat qiladi deb men qo'rqmayman. Agar meni o'zimda bo'lmasa, agar mendagi inson bo'lmasa, hozirgi sudyalar liboy payt sotib oladi. Liboy payt yutqizgan bolani qo'lini ko'tarishadi. Liboy payt. Men bunga juda qarshiman. O'shaning uchun men tepasida turaman. Men shunaqa sistema qildimki, mumkin emas bo'lgan ishni mumkin qilganman. Nimaning hisobiga? Chunki davlatimizga e'tibor bermaydi. Davlatimiz ularni qamamaydi, davlatimiz ularga shtraf solmaydi, davlatimiz ularni tergamaydi. O'shaning uchun men shunaqa sistema qildimki, mumkin emas главный sudya aralashishga, referini ishiga, bokovoy sudyalarning ishiga. Lekin men aralashaman, ruxsat olib, prikaz qildirganman, что bo'y jarayonida agar bokovoy sudya bermasa, men bo'yi to'xtatib turib, sen nimaga bermayapsan? Davay ber, knopkachini qildirganmiz ku hozir. Sen qizilga bosmading. Bak главный sudya chief referee o'tiribdi. Chief referee'ni oldida yana bittasi o'tiribdi. Uning tepasiga men kontrolni qo'yganman. Rahbarlardan bitta qo'yib qo'yaman. U bilan kelishilgan holda sen ko'rdingmi udarni? Ha, ko'rdim. Sen ham ko'rding. Nimaga u ko'rmayapti? U masalan sudya etiladi. Sudya ko'rganiga bosish kerak. Ko'rmaganiga bosish kerak emas. Uni oldiga borib, sen nimaga bermading desa, men ko'rmadim deb turaveradi. Demak, sizda fikringiz bo'yicha aynan o'sha vazirlik qoshida umuman butun hakamlik qaysi sport turi bo'lsa ham umuman hakamlarni nazorat qiladigan, ishini tahlil qiladigan, kerak bo'lsa unga baho beradigan ma'lum bir tashkilot bo'lishi kerak demoqchisiz. Shart, bo'lmasdan iloji yo'q, qandoq bo'lmasligi mumkin? Qandoq? Nimaga yo'q?
Menga prosta sababini tushuntirib berishsa-chi? Nima uchun yo'q? Nimaga hech kim buni kontrol qilmaydi? Nimaga? Nimaga sudyalarni kontrol qilishmaydi? Agar sudyalarni qilmasa, biz qanaqa qilib mana ikkita jahon chempioni urishyapti. Ikki mayli jahon chempioni emas, ikkita O'zbekiston chempioni urishyapti. Finalda uchrashyapti. Agar uchta shaffof sudyalar bo'lmasa, qanaqa qilib zo'rini ajrata olasiz? Ajrata olmaysiz. A uni ajratish uchun uchta shaffof sudya bo'lish kerak. Uchta bokovoy sudya, referi o'zining ishini ustasi bo'lish kerak. O'zining ishini ustasi bo'lish uchun nima qilish kerak? U o'tdan nimadir foyda topish kerak. U joyiga darajit qilish kerak. Mani joyimga kimdir kelib qolmasin deyish kerak. U joyini qo'yoqotishga qo'rqitish kerak. Qo'rqish kerak. A qo'rqmagandan keyin tuftasi ishlayveradi deydi. Musobaqani o'tkazishimiz kerak. Chempionni aniqlashimiz kerak. Qanaqa qilib? Qanaqa qilib? Mana mana shunaqa boksdan bitta, taekwondodan bitta, aikidodan bitta sudyani olib qo'yib, kickboksingdan bitta chempionni chiqarishimiz kerakmi? Qanaqa qilishimiz kerak? Kickboksingdan referi bo'lib ishlagisi kelmayapti. Nimaga ishlagin kelmayapti? Nima qilaman men deyapti. Celi deb o'tiraman, hech narsa yo'q unga deydi. Nima qilaman men deydi. Undan ko'ra bolalarimni olib chiqaman men deydi. Undan ko'ra trener qilib olib chiqaman deydi. Hech nima yo'q. Sudyalarga qattiq e'tibor berish kerak. Sudyalarga e'tibor bermasa bo'lmaydi. Hammasiga O'zbekistondagi jamiki sportdagi sudyalarga qanaqadir bitta stansiya bo'lish kerak. Shunday bo'lib kelib, o'tga javob bera oladigan stansiya bo'lish kerak. Nimagaki ularni qilayotgan ishi juda mas'uliyatli ishdi. Bitta bolaning qilayotgan natijasini ko'rsatib beryapti. Tushunarli. Yo pas, yo tepa. Pas qilib bersa, ertaga shu narsa uchun ham kuyni sinib qolishi mumkin shu bola. Ertaga balkim shu bola agar shunda yutganda balkim shu bola olimpiyski chempion bo'lishi mumkin edi. Jahon chempioni bo'lishi mumkin edi. O'zbekistonni bayrog'ini qatlada ko'tarishi mumkin emas edi bu bola. Bizani sudyalar uni sindirib qo'yishyapti ko'pi. Tushunarli. Shunday mana misol uchun pul uchun vijdonini sotib yuboradigan hakamlar uchun sizda qanday gaplaringiz bor? Ularga ham gapim yo'q. Gapim yo'q. Unaqa insonlarni men yomon ko'raman. Unaqa insonlarni inson deb bilmayman, chunki ular bolani natijasini olyapti. Pulga bolani natijasini sotyapti. Bu noto'g'ri. Agar государство uchun bo'lsa, uni tushunsa bo'ladi qanaqadir. Xalqi uchun, государство uchun nimadir qilgan bo'lsa, mayli государство uchun mamanga beraman, pul uchun emas, государство uchun. Men o'zimnikiga tortaman. Nima bo'lsa ham, meniki yutqizdi, lekin meni ilojim yo'q deb o'zinikiga berganini men tushunaman. Mana yaqinda jahon chempionatida bu maqtanish emas, bu bor narsa. Agar mejonarodnikka u bukim chiqsa, agar borilsa, o'zingizlar eshitasizlar. Menda jahonda butun Smirni Vako dega sudyalar menga Paganiyani qo'yib qo'yibdi. Eng haqiqiy sudya mana shu. Men hech kimga tortmayman-da. Bir marta Qozog'iston urushyapti Turkiya bilan. Men yutganga berdim. Men Qozog'ga berishim kerak edi aslida. Lekin turk yutdi. Mani ko'zimda. Bitta men hal qilmayman, o'tdi uchta sudya. Bitta mani ishim bilan hal bo'lib ketmayapti. Bitta sudya Qozog'ga beryapti, bitta sudya turkka beryapti. Men berishim kerak endi. Men ko'rganimga bosmayman, o'zimga o'zim ayta olmayman. Bu ham musulmon, bu ham musulmon. Nu bu mani yaqinim Qozog'iston. Bosmayman, bosmayman, bosmayman. Nu vijdonim chidamadi shu bu Qozog'ga berish uchun. Chunki 3-chi raundda ko'p udar o'tkazib yubordi-da. Shunda ham taqab kelyotdim. Shunda ham. Bunoq qilib kelyotdim. Men turkka berdim. Turk yutdi. Aykegan Qozog'istondagilar kelib, "Sen bersang bo'lardi. Rishenya san deydi. Sen nimaga bermading?" Bundoq edi, bundoq edi. Aykegan главный sudya uni eshitib turib, Qozog'istondagilarga borib gapirib, Yuriy Laktikov keyin Oybekamga kelib, bu Timur bo'tdi o'zini obro'sini yo'qotib qo'ymasin bularni gapiga kirib. Bunga yo'l qo'ymagan deb Oybekamga aytgan. Buni butun uni Laksikov aytdi, главный sudya Всемирный. Butun hamma Timurdan qo'rqadi. Babir to'g'risini beradi deb turishadi. Mana shu urvinini yo'qotmasin deb Oybekamga aytib ketishdi. Demak, Timur aka, nazarimda suhbatimiz anchagina mazmunli va muxlislarga yoqadigan tarzda bo'ldi deb o'ylaymiz. Demak, qadrli muxlislar, bugungi legenda loyihamizning ilk mehmoni o'zbek kickboxing olamining yorqin namoyandasi
Professionallar ortasında birinci jahon chempioni o'zbekistonlik Timur Muhammedjanov bo'ldi. Aka, kelganingiz uchun rahmat. Albatta, assotsiatsiyadagi faoliyatingiz, referilik faoliyatingizda omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Rahmat. Tushunarli. Timur aka, so'nggi savol, o'sha yosh o'sib kelayotgan hozirgi kundagi sportchilarga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Bolalarga, kelajak sportsmenlarga bir maslahatim bor. O'zimni maslahatim. Chunki bundan bu gapga o'tmasdan o'tib ketib qoldik. Jahon chempioni bo'lish, yulduz bo'lish imkonini Alloh beradi, bo'lamiz. Lekin uni ko'tarishni bilishimiz kerak. Men shunaqa deb bilamanki, men ko'tara olmaganman. Men yulduzlik kasalligiga uchraganman. Saperniklarimni mensimasdim. Ringga chiqqanda o'zimni juda ham uveren his qilardim. Alloh beradi omadni. Lekin buni ko'tarish ham bilish kerak. O'zbekistonda 2005-yil jahon chempionatida zazvaniya mer urushman, IPKL yo'nalishida. Eron bilan. U Eronni menga yetishyapti, shu doping uryapti, oyog'iga ukol uryotganini ko'rdik, tuda-suda deyapti. Men uni mensimayman, menga farqi yo'q deyapman. Ringga chiqqanman. Vesimandan katta, bo'yi 1.90 ga yaqin bo'lib, Ametadan kelaman, yelkasidan. Men u bolani chustit qilmayapman xayolimda. Qo'llarimni tushiryapman, urmani deyapman, uryapti. Urishyapmiz, chustit qilmayapman. Yulduzlik kasalligiga uchraganman-da. Birinchi raund turibdi, ag'darib tashlayapman. Qo'llarimni tushirdim-da, urdimman. Qani bir udarimni chustit qilib oqidimman. Bitta turdi sezmadim. Yana bitta turdi, keyin sezdim. Uje keyin suzishni boshladim. Yutug'imni berdim, deyman. Tushunasizmi? Shu hozirgi kelajaklarga aytaman, chunki hozir men ko'ryapman internetlarda. Bizi paytda baribir skromnost. Chempionni baribir skromnost ko'proq ana qiladi-da. Masalan, Bahodir Jalolov krasavchik tarbiyasiga, ota-onasiga ming rahmat. Bunaqa tarbiyali bolalar juda kam. Masalan, boksda o'zi boks o'zi baribir nima deydi? O'zi boksda bu bolalarga juda. Hozirgi bir ikkita viskichkalar bor-ku, katori. PR qilib, bir bolalar chiqib ketgan-ku, nima uni anaqalar qilishyapti, nima gapi bor-ku? Hype, pipe bir bolalar bor-ku. Bu narsa biz uchun bizaga bu narsa nima deydi? Zapadlo bo'lgan biz paytda bu narsada. Bunaqa bo'lish, va qilish bunaqa narsa noto'g'ri bo'lgan. Haqiqiy chempion o'zini skromnosti bilan chempionda. Yulduz o'zini skromnosti bilan yulduzda. U men deganini yulduz bo'lsa, unaqa baqiradiganlar millionta. To'g'risida. O'shanga hozirgi yoshlarga aytmoqchimanki, bo'l skromniroq bo'lsin. Ana o'shanda hurmati ham bo'ladi. Hozirgi yoshlarni minnasi, hozirgi yoshlarni tarbiyasi buzilyapti. Juda ham qattiq buzilyapti. Men juda ham bu narsadan nima deydi? Ne to'shda xafaman. Afsuslanaman. Bu narsadan afsuslanaman. Men xohlamas edim. Mening 5 ta qizim bor. O'g'lim yo'q. Lekin o'g'lim bo'lsa men bunaqa bo'lishini xohlamas edim. Mening jiyanim bor. O'zimni ukamning o'g'li mana hozir chempion bo'lib kelyapti. Kubok jahon kubogida birinchi o'rinni oldi. Jahon chempionatida 3-chi o'rinni. O'zim yoshligidan tarbiyalab uni qilyapman. Mana O'zbekistonda 9-chi marta O'zbekiston chempioni bo'lyapti, kubok chempioni bo'lyapti. Men xohlamayman bu bolalar shunaqa bo'lishini. I dalneshim hozirgi kelajakda bo'ladigan yulduzlarga aytamanki, yulduz bo'linglar, lekin uni ko'tara olinglar. Manmanlik egamga. Shunaqa ko'tarilganda shunaqa balandlikdan shunaqa qattiq tushadi. Buni men bilaman. Chunki men o'zimni o'tkazganman. Agar o'shanda men o'zimni bosib aytganini qilib ozgina skromnost qilganimda, o'zimga juda ham qattiq ishonmaganimda, balkim o'sha bo'yi men yutardim. Yutishim aniq edi. Chunki u meni sapernik emas edi, menga men kuchli edim, men bilardim. Lekin men faqatgina buni meni Alloh nakazat qildi. Meni qilgan noto'g'ri ishlarimga meni Alloh nakazat qilgan deb bilaman. I afsuslanmayman yutqizganimga. Men afsuslanaman qilgan ishimga. Qilgan xarakterimga afsuslanaman. O'zimda uyg'ongan noto'g'ri xarakterga afsuslanaman. Agar o'shanda men o'zimni bosganimda, men o'shanda yana bitta ikkinchi jahon chempioni poyisini olgan bo'lardim deb bilaman. Demak, qadrli do'stlar, legenda loyihasining ilk soni o'z yakuniga yetdi. Navbatdagi soniga mehmon taklif qilish uchun aynan hozirdagi mehmonimizni tavsiyasiga ko'ra taklif etamiz. Shunday ekan, Timur aka, navbatdagi legenda loyihasiga kimni taklif etsa maqsadga muvofiq bo'ladi sizning tanlovingiz?
Har xil libo sportdanmi? Har xil. Yo, yakka kurash. Yakka kurash. Yakka kurash. Yakka kurash Sunnat aka Ilyasov. Sunnat aka Ilyasov. Sunnat aka Ilyasov. Chunki agar rahmatli Shokat aka bo'lganlarda Shokat aka dirdim. Sunnat aka Ilyasov. Eski legendalardan. Tushunarli. Demak, navbatdagi legenda loyihasiga O'zbek MMA olamining bayroqdori Sunnat Ilyasovni taklif etishga harakat qilamiz. Albatta, vaqt topsa ushbu suhbatni ham e'tiboringizga havola etamiz degan umiddamiz. Demak, qadrli do'stlar, navbatdagi sonimizda ko'rishguncha deb qolamiz.